Taqdir degan bir-birimiz bog'labdi. Xudo bizni juftligimiz xohlabdi. O'shal kundan siz-ku ko'ngil sirdoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Tog'im deya har bir ishda suyansam, goh siz kutgan so'z aytishga uyalsam, dilingiz mendan og'rimasin dildoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, uyim joyim deysiz sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, Xudo bergan yonimdagi sirdoshim. Sevgi degan sinovimdan o'talgan, gohim mehribonim, goh bag'ritoshim. Baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim, birga ko'ring farzandlarni baxtini, uzoq yillar shodligu rohatini. Yuz yoshda ham ishqdan qotirib boshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, uyim joyim deysiz sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, Xudo bergan yonimdagi sirdoshim. Qondirguvchi choyimsiz, yarim ko'nglim to'ldirguvchi boyimsiz. Men ko'kda oysiz, yonimda quyoshim, baxtimga bor bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, yolg'izim yorim sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim, Xudo bergan yonimdagi sirdoshim.
Sen sırrımız çok koydu kızım. Yanına tavalarına kızlar. Aleyküm. Selamünaleyküm. Buyurun. Şahrukh, hafta çıktınız mı? Ötünüze. Ötünüze. Paylaştırsın çünkü o var filmle paşa. O da şöyle ben de mesela Tamam, bugün de kımıntı ödeyeceğiz bir dakika. Hazırat ödeyeceğiz de orada. Sizin burada aksilerden. Cana da sana demircilerden çıkan yer var ya, oraya kesişiyor. Şurada gibi kalkta böyle. Maaşınız da çocuklar da sular şu doğrular. Divanda kullanılır direkt de. Şöyle yapayım. Yok, böyle koymayın. Eşit cevabı olamaz. Eşit cevabı. Az böyle kelime de tutuyor. Doğru kenara. Aşnalar kimiz var? Kılıklı aşnalar kimiz var? Öldürür. İtnaç. İyi yaşa. Yapar. Şurada arımcının var. Sraz mı? Hava şurada çapa kapan kidre kimiz var? Kim var o? O kadar cip boğunan son. Suları şeyimiz neyse. O kadar cip boğunan son. Rıncırımda birden apçık gitmeli. Nereye koyup otursun da kim? Hazır oturganda arkaya otursun da kiyintirip koyarsan çiğlep olur. Hit etkende rıncırımda birden apçık gitip olamiz. Çopan ki bu resim. Çok ne kadar bir tane kaldı. Kameran çiz. Kameran çal. Nima gel? Oturun.
Kaç? Yok bilmez. Bulam opası. Bu kattası bu kiçenasi. Bana bak. Bizim kelinler en küçük aslan. Kapmışız demek ki. Kiyovning oshlari qo'yib gapirib jarga. Bu yoqda bor. Sizlar o'sha yoqqa o'xshab. Ya'ni Aynen bak kısıtlı. Aslında başımıza kesendi. Yok, olmuyor kadar. Ulan kimin kamera açıyor? Koyup kamera açıyor. yo'q men. Kiyovning yomon maqtanchi. Söyle şu tamamda dengizge. Yo'maga. Ay qilamiz uni. U yerdan plastra çeker. Bana açıp tuttu. Oshnasi? Nima bor? Bezle. Yo'q bo'lsa Şurada Apalar. Toylimiz kaçta nasipse varsa arkaya ikimiz oturalım. İyi koyma bak. Sizi çıkarmayacağız. Kolla oturursun. Kim kadar Yine orada şıkçatasın indi. Şıkçatasın indi. Bunun yolu kumuna çıkmaktı. Kim? Sizler? Yok yok güzel. Daha iyi geldi. Ne 36 pre. Eşik toylarda ham işte oturmak hammamiz ham yasak qilsin. Yo'llar ochilib hammamiz Turkmanistonda davom qilaylik ba'zini. Sınırı Tabii mi? Koduk boşuna uğraştım. Hala açtım mı? İşte. Sakız yaşatmam ya. Çıkmak acarım ya. Apalar biraz başında. Çattım alan bir şey derdi. To'yda qilmoqchi. Şu kurbanırsa sıkıldı. Aa saskı tamam. Gelin. Benim başları da saskı. Hiç bitir alır mısın? Qizim sizlar hal chek qo'yarsan, hech Tapchanga tushinglar tapchanga. Hech kimga qaramayman. Sasın yok olarak tut. Bir bizden bir sizden endi tog'asidan. Og'asi ham qilmay bersin. Aynen. Alloh sog'lik qilsin. Nima jiyanim? Qo'shilib bilan qo'sha qarsin. Borgan yerda baxtli bo'lsin, ulug' bo'lsin, ko'p bo'lsin. To'y deb qatnashib turaylik, nasib bo'lsin. Alloh razı olsun. Oturun da böyle bilersin. Beni de şatak gibi olur. Tamam mı biraz? Hem böyle kurslaman beni de orak çeken bir şey oturtma. Vallahi kurşun.
Kürerken adamlar tehlikeli midir acaba? Hiç kim orak çekmem mi? Tapi bu çekmem mi daha? Korkmadım. Yani arkadayım. Seni paylaşsak ünlü bulamız da. Seni paylaşsak ünlü bulamız da. Hasan size geliyor demek ki. Bu kadar da buğamız var. Hazırla kalk. Şu bir gamsa oynayalım. Ya arkaya ne? Ama bu şimdi üstü. Hala basar mısın? Samsa vereyim, şöyle vereyim. Azza kamine, kimin fırçka tokusu ya. Hazırım. Nasıl kırsa şunu sonra? Şahin'in kavası atın üstüne de bıraksın. Ben bunu şunları arattırsan olur mu? Hastane kesse. Aslında ruhsat sorarsa. Cidi kaçtı bulmasın çünkü çekiniz ata gitti ya. Siz biz maaşında siz de avcıla gitmemiz lazım. Bu yakıttan bulamız. Kapatmasanız da şuraya. Yan çevir, yan çevir. Heh. Tamam. Bunda yerleşik var mı ya? İndiyana diyeceğim. Bu Indiyak'tan Indiyana da. O normal çıktı. Ya ocağın tutmadı mı lan? Ya sen buraya çıkanlar kan buraya. Al surat çıkacağım. Sen devrini sanmıyorsun. Bakın falan açırsın. Teşekkür Desplaslar. Arkasını ak kimek götürmek Yok. Evet, burzağın içi çıktı. Şunları koy. Ben istememez. Ben istememez. Sen duran yerinde deadlock sanmıyorsun. Şöyle telde atacağım. Herkes süşün bir yanında. Çayda ya. Terkut mu telefon? Al sana. Ya kurtar bir daha. Hatta kes. Normal mi yine o mişet kıran yok ki? Yok. Bence demiş şey. Bizim telefonlar uçak karşılamaydı da. Spiçkası yok. Koltes çiçirek var. Birimiz de pek artık. Buradaydı zaten lan. Çapan gider mi hepinize? Lan tamam. Min kadir bilmem. Ay min kadir buranın topladı çıktı mı kapsa? Şaka uyutmakla mı? Yok şurada bir cana. Yok yıkmandan. Yok. Yok kastıkmandan mı yıkmandan? O zaman tağası. Tağa dua bir. Anı kılamız içirden. Hadi bakalım dayı. Arkada otursun. Ki bir yakın ki. Aynen bir canım. Her muğla bir canım. Sister. Ama işini kolay. Alıcın şahs çengel nasipse bağıt verin de. Amin. Çiçeğiyle nasipse koşak arasın biraz. Allah'ın tuyda oturup cürek. İmezir nasipse bişik tuyla da oturup cürek. Canlar sağ olsun. Darısı başına. Amin.
Amin. Çalana yaratmış bana bakar. Tırnağım benim. Lağını yarma bak. Yarmacıklar. Gelinimize bakın ya. Çok güzel. Sen yakından oturayım. Aynen. Damadımıza bakın. Pırıl pırıl. Boyu boyuna, huyu huyuna. Maşallah. Tamam çok Aynen. güzel. Birini aç, gelinin birini Yeni aç. öğrencimden Hasan şu tip kaçırırsın. Aynen. Tut manlaydan. Manlaydan. Şunu kayırıp koy. Aha, oldu. Tut manlaydan. Ah. Ah, babalar. yeni öğrencimden kıl veriyor. Kes kolunu gel abi. Onun koldan. Bismillah. Ah. Maşallah. Döküyor toplaysa o. Katı bayram belini keyine kaynattasıga vafalı kiyo bulsun. Amin. Amin. Hoş ne verdin? Bizim gelinimiz gibisi var mıdır? Evet lan. Göbece sen külemiz mi? He. Kukul canım kukul. Tamam güzel. Öyle kalayım. Tamam. Süper. Dikkat edin. İlk alıştı teşekkür ederim. Amin. Açanınız kesin. Sizin aklınız kırılmasın. Ah. Tamam. Beni kursan aynı anda. İkisi de bir. Dünya güzeli. Maşallah maşallah. Maşallah. Kim? Bizim sırasında kim? Bizim kulağın Ayşe'miz Tamam. Ayşe kızım. Alışma. Ayşe'nin de okşama çok rahatsız. Sizin bir önceden Tamam güzel. Öyle bu vaktin birine vererek son. Peki. Tamam. Geldi çıkan kısım var mı? O yoğurt gelir. Oo. Şolar bile de. Kim? Hala? Ütünüzler. Alıp da. Tamam güzel. Yine mi? Alıp da. Tamam. Haydi şey kanal mısın? Kızım burada kızları tez yaşama. Kalkın akşam bakacağız. Aynen. Apalar pişsin. Şey kiyodan kilim. Aynen. Çok güzel. Oncaları. Hadi. Aşkınmayım. Apalar Fazla hadi. aşkınmayım. Hadi apalar. Danya. Bacanak bırak. Kameranın. Montaj üzere herkes Yok. Var senin çocuk. Var mı? Gönül planı. Kenara aşınlarım lük kaçsın. Aa.
Yana bir mertebe. Tamam. Bir mi başlar tutunluk mu? Hayır mı? Al hep bak. Yana bir mertebe. Tamam. Olay ne ki? Ha çıkalım. Al hep. Çok güzel. Kızlar hadi. Bir çek. Çünkü dostlarla çünkü 2017 Burada aşkım yok. Kasırın da. Aşkım var ya. Güzel. Gelin dışında bir kere. Pırıl kızlar var. Hadi çıkın. Hadi Ama güzelmiş. Böyle daha güzelmiş değil mi? Aynen. Aldım aynen. Cama kıyın da keyif geldik. Tamam. Ya İşte çal açıp da kuyrup dursun. Al da durun. İşte olmuyorsun. Bacım vardı bacım. Hiç gidelim. Aga şu tutma. Bacım vardı ya. Varsın mı kaldı? Ha yine varsın dolaydı. Hayattan cevap yerde değişti. Cevap mı? İşler var. Bir de koyma lan. Bırak böyle. Aslan. Aslan. Han patika aslan. Han. Aslan. Bak kuşun dibine gelirsin. Ben şoförüm. Han patika aslan. Arnis. Patika aslan. Han patika. Patika aslan mı? Aman bizlerden kırın nerede? Her gaz alıp veriyor indi o. Kıyada kaydadan çıkarmaya koymuyor. Kıyar bir daha iyice çıktı. Yolu var abla yolu var. Ablacığım. Bu saatten sonra çıkar. Canım ablacığım. Onun yolu var çıkıyor. Только женский patika kaldı. Valla boya. Kim o? Женский patika. Kuş koyar da kim koyarmış? Şunları kurtarır. Acaba onalar ukana çıkarıp aytırsın. Şahane kaskamamı. Biz çıkan baytı başlasın. Çıtan var. Sakin mahalle. Mahalle sakin. Ramazan. Ha? Tamam şöyle alayım bir şey yapalım.
Şurada konuşma telefonu. Yolma kas bir yaktan ötüm. İşte altta bir emez mi? İşte altta. Az metre mi oldu gidin? Sağ ol, rahmet. Bak, Amin. Aytmanınız kesin. Hoşçakalın. Havasını konuştum. Ağası. Havasını. Beri gel, beri gel. Gökhan gel. Ziyad. Kastur. Yok çıktı. Ha? Uksaydı. Biz yok. Biz 2 kişi var. Evet, avcarı göre. Kaybetmeyelim. Altınlarım benim. Elmas. Gel buraya. Kuda koyulur. Kamera çek. Al, kaç başına bırak. Esnaf parola var. Parola. Yok. Tamam. Blue var parola. Blue var mı? Var var. Süper. Ötünger. Bana da birinci bendir. Abi bir 3 metre yürüdüğünü bir gösterebilir miyiz? Değil mi? Florya, bilmiyorum damat nereye istiyorsa. Bir 2-3 metre yürümüş gibi yap abi. Al. Toyna toya okşatadı kiyo corala. Yin alırsa aşkıladı kiyo corala. Toyna toya okşatadı kiyo corala. Yin alırsa aşkıladı kiyo corala. Toylarınız mübarek kiyo corala. Coranıza yar mübarek kiyo corala. Toylarınız mübarek kiyo corala. Coranıza yar mübarek kiyo corala. Toy toya okşasın, hiç kim hadden aşmasın. Toy toya okşasın, hemme kuna beş kızın. Toy toya okşasın, hiç kim hadden
oxşasın Həmmə kuna veşləsin Toy toya oxşasın Heç kim həddən aşmasın Toy toya oxşasın Həmmə kuna veşləsin Toy toya oxşasın Heç kim həddən aşmasın Toy toya oxşasın Həmmə kuna veşləsin Toy toya oxşasın Heç kim həddən aşmasın Toy toya oxşasın Həmmə kuna veşləsin
standing in the heavy rain. I was someone I was not. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in this moon. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. I'm lost in this moon. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Oh na na. Oh na na. I'm lost in this moon. Walking down the crowded streets, I'm about to lose my mind. City lights are drowned in darkness. Your love is all I want. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in this moon. Oh na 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 na.
Шампанское можно? Сейчас, кто хочет пить? Следующий. Sen Al kusur. Dugana gapiramiz. Sarnas chaqirib vaqti bunlar nasib qilsa dunyoga og'zi bir bog'ni boshqalarga Aşinasi? Sen ham bir doston. Yapacağım kadar. Jasobatli olsun. Şimdi nevaratoylardan o'tirmak istaganlar do'stlar ko'ngillar do'shmasin. Oldu. Başlayalım. Mehmonlarim gaplasharsin. Gaplaydi. Qancha qo'lga stakan yo'q. Sarvina shafroq mutluluklar dileriz size. Bir kishi gapladi. Yana bormi qana? Следующий. İşte deb ochaqma. Sizlari nasib qilsa jizam bilan do'stman baxtli bo'lsin. Evet. Hamisha baxtli bo'lsin. Sizlarga nasib qilsin, nasib qilsin. Chiqmaydi. Chiqmaydi. Kamera joyida. Qisqa gaplashasiz. Oldindan nima deymiz nasib qilsa shetib uyda jirgan bo'lsa endi narsaga ketdi nima nevaratoylar Shurashna. qan ketsan Al. Allah üstünme. Shamsiz sen gaplarmisan? boat bo'lashlar yo'lni uzoq tutsin film bilan qo'ylar muborak qo'ylar muborak На свете много разных праздников больших, но день сегодня самый лучший, без сомнения. Гостей встречают близких сердцу дорогих, столы шампанское, рекою угощения. За троном свадебным красавица сидит, она бесспорно королева в этом зале, а с нею рядом настоящий наш джигит, надежным другом и достойным мужем станет. А я налью, спою, а я вам мир дарю, и краски радуги засветятся беспечно, и озарят ваш дом, пусть будет счастье в нем, но любовь поселится навечно. А я налью, спою, а я вам мир дарю, и краски радуги засветятся беспечно, и озарят ваш дом, пусть будет счастье в нем, но любовь поселится навечно. Храните нежность, ласку и добро, душевный трепет первых встреч и ожиданий. Дарите щедро всем заботу и тепло, родным и близким, что сегодня рядом с вами. Беда пусть дома обходит дальней стороной. Живите долго, весело и дружно, храните свет любви до свадьбы золотой. Пусть будет все, что в этой жизни нужно. А я налью, спою, а я вам мир дарю, и краски радуги засветятся беспечно, и озарят ваш дом, пусть будет счастье в нем, но любовь поселится навечно. А я налью, спою, а я вам мир дарю, и краски радуги засветятся беспечно, и озарят ваш дом, пусть будет счастье в нем, но любовь поселится навечно.
засветится беспечно. Я заятно жду, пусть будет счастье в нем, но любовь поселится навечно. А я налью, спою, а я вам мир дарю, и краски радуги засветятся беспечно. Я заятно жду, пусть будет счастье в нем, но любовь поселится навечно.
Gelin bir tane çıkmayız mı? Haydi bir gel. Gel, gelin. Şeyde kuyruğu gitmemiz. Hava oturun siz alın. Ayaklarını koyup oturur mu aşkına yukarı? Bana gel üstüne. Oturun karşı yürge. Keseler. Aşıları cağınarak geliver gel o. Uşakların cırın var, ünlü kusur cırın var. Vallahi. İller kaçta kapı gitti beni? Kanların kuyular bacarasınlar. İller gerek beni. İyindeki çok Neyse. Time. Kalkırıp merak kielinin Sıkıntı değil, mekal kılamam bunları. Kasagananların en yaxşı kelini olacak nasip olsa. Kızılsın koşaklarına nasip olsa akşam toylardan sağına ötkazayık. Başka bekar onların hemmelerine kelin ve toylarında hizmet verdiler. Hava yedirin. Mani o bacılar bekarlar. Maaş koyuyor tutarım patın aşınlar. Bir can ondan minci koyar. Bunlar bu ayaklarımla kırılar. Hayır, Kaçın, aldıdan kaçın. Katinkan çiçek mi? Hadi. Gelin salam kılar Sadat Hanım'a. Gelin salam kıladı bakadı kaynatasıga. Gelin salam kıladı Sulu mamasıga. Gelin salam kıladı Bağlı mamasıga. Gelin salam kıladı İşkırban babasıga. Gelin salam kıladı Şahruk'tun aşınalar 97. yılı. Gelin salam kıladı hemme Goşat emmesiga. Gelin salam kıladı Nuriye emmesiga. Gelin salam kıladı Gülmire mamasıga. Haydi. İşte cevabımız. Romal seçin. Ben tersin. Aa. Yok, bundan yaşlı. Aa. Bir şey ayır koyun. Nereye katayım? Bir şey katayım koyun. Bu. Yine ben sana. Bu ne maçlarımız? Malaydan böyle. Vay yaşa. Yine Romal değil mi ne koyup koyun? Yine kiyordun bir ön çiçeğimiz. Yüz çiçeği. Kapandı çiçeği. Hatta zor bir şey. Vay. Yüzüne yardım kucağına vursun. Korkayım karattı bu. Kamera karşı şey tutmayın. Evet. Bula. Ay ağzımları kapatmalar bol suları te koyam da. Yıka pis işlem. Şmayal da. Bu güne düşmese kaçamayacağız. Ava, kan? Beyaktan başlayalım, singilden başlayalım. Otur. Kaçma. Kan? Aka aldığımızda karar mısın? Görünme. Aha. Nasipse sizden bilen dostumuz baklı bulsanız. Yani hem işte baklı dursun yani bitler falan. İnce bakımlar hep ne misin? Ay rahmet. Ben sizi götüreyim. Çağırayım. Kilini çağırayım. Serve nasıl ya? Kaçışlar ağırda ya. Rahmet. Yapıp oldunuz mu? Ay yaşa. Rahmet aka düşürüyoruz. Haydi. Sarnaz dostum baklı bol. Şarkı yemine baklı bu. Balı çakalan köp böceksin nasipse.
Allah razı olsun. Rahmat. Gapiramiz. Şahruh Sayvinas, mutluluklar dilerim. Tamam. Su bilen ko'tarib ko'payamiz. Shunday gapirgaring. Do'stim Shohrux bilan bog'liqli bo'lib, eng bir bog'liqli mashg'ulotlarning biri bu. Nasib qilsa ham shu qo'llashib chiqaylar. Vazgeçtiğimden bu isteklerimi yapmıştıracağım. Baraman gapirga. Boraman. Oya göre de. Alacağım. Oyama cama oldu. Biraz kapışınlar. Tek kapışın. Gapirmaysizlarmi osmonlari, do'stlari? Ya şahıs oldu mu? Nasibda endigi kunlar nevara to'ylarda o'tirib yurak. Alam bilan akamni bog'da bo'lib yurak. Gapirjaring. Aytja. Kasara vaqtlar. Nima deymiz? Mana Shohrux akam bilan kelinimizga mutluluklar tilaymiz. Nasibda umrning so'ngigacha mutlu yashasin. To'yimiz ham oqshomga nasibsa yaxshi o'tsin, yaxshi o'tkazib olaylik. Rahmat katta sizga. Hadi. Gelin vaat olsun. Sevgili toyduk direkt de. Başka bir toylar yapsam Yaşa. Görüyorlar mı yani? Al bakma. Doktor.
Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, sizlardan katta iltimos. Gar malol kelmasa kelinglar o'rnimizdan turgan holda. Chiroyli gulduros qarselar ostida kechamizning quroli va qurolichasi, ya'ni kelindir kuyovimizning to'y davrasiga yor-yorlar sadolari, karmay surnay sadolari ostida taklif qilaylik. Qani ketdi, to'ylar qo'rang bo'lsin. Beylar, to'y bo'lasiz. Azarim, kechamizning Shahzodasi va Shahrizodasi davramizda gulduros qarsi chagan insonning qo'lida at ko'rmasin yoshlar. Katta rahmat. Hurmatli aziz mehmonlar, do'stlar, keling endi urf odatimizga binoan kelin salomlarga tomosha qilib olaylik. Ya'ni kelinimiz momo-yu bobolariga gulduros qarsi chalamiz kelin salomlarimiz uchun. Azaman sherda kuyov bolamizning hamda kelinimizning opalari bor. Opalariga salomlar muborak bo'lsin deymiz. Ukam deb kerilgan, omad baxtimi tilagan, bir dasturxonda o'tirgan mehribon opajonlarga muborak bo'lsin kelin salomlar gulduros qarsilar bilan. Kuyovimizning opalari tayyorgarliklarni ko'rsinlar, kuyovimizning opalariga salomlar qilib qo'yadilar alohida. Mehr yuzda didorim, san opamsan ham jigarim, omad va baxtim tilaganim, mehribon aziz sirdoshim, kuyovimizning opalariga kelin salom muborak bo'lsin. Gulduros qarsilar ostida. Muborak bo'lsin. Kuyovimizning opalari, kelinimizning opalari barchalarga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. To'ylar to'ygulashsin deymiz. Shahruxbekning Rossiyadagi oshnasi alohida salom iltimos qilibdilar. Beshjon oshnalariga do'stim deb kerilgan, omad baxtim tilagan, har doim yonimda turgan do'stlari, Rossiyadagi o'rtoqlariga bitta salom qilib qo'yasizlar. Rossiyadagi beshjon do'stlariga salom muborak bo'lsin. Ana endi kuyov jo'ralarga alohida sochini qiyshiq taragan, qizlar o'tsa qaragan, omad va baxt tilagan kuyov jo'ralarga muborak bo'lsin kelin salomlar. Hurmatli do'stlar, ana mamlakatda momalari, bobolari bor ekan. Duo qo'y onajonlarimiz hamda otalarimizga, mamlakatdagi momo bobolariga alohida salom. Duolarni o'qigan, har doim sog'inib turgan, omad nabira degan momo bobolariga salom muborak bo'lsin. Gulduros qarsilar ostida azizlarim. Rahmat. Endi kelin podsha kuyov tomonga qarab turasiz. Yigitlarning sardori
Kelinoyimizning xaridori. Mardlarning ham mardona Shohruxbekka kuyovimizga salom muborak bo'lsin. Guldiroz xatchilar bilan. To'ydan muborak bo'lsin, ilohim qo'shcha qaranglar. Shohruxbek o'z nomidan, aziz mehmonlarimiz nomidan iltimos qilaman, marhamat tanlab sevgan yoringizning yuzidagi to'yni qobini ayirsangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ysangiz. To'ylar to'yga ulashsin, yoshlar baxtli bo'ling, baxtiyor bo'ling. Hurmatli do'stlar, ana endi kelindir kuyovimiz sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlari bor ekan. Azizlarim, kelindir kuyovimizni to'y davrasiga chorlaymiz hamda raqs dasturlaridan, bald sozidan bahra olamiz. Rodniy moyi, bilamon dajoni belutanis, davramizni kengroq cheniz, sizlardan katta iltimos azizlarim. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'yga ulashsin deymiz. Ilhom do'stimizning ajoyib VIP effektlar ostida qani ketdik. Boshlarimiz sizlar uchun. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'yga ulashsin. Qo'shganingiz bilan qo'shcha qaringlar. Kelinlar kuyovimizga katta rahmat. Ana endi azizlarim yoshlarimizni o'zlari uchun tayyorlagan to'y dasturxoniga taklif etamiz. Qani ketdik. Mashallah bo'ling.
Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nuroniy otaxonlarimiz va mehrlar daryo onaxonlar. Lobar chiroyli opa-singillarimiz, zabardast bahodir aka-ukalarimiz, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz va barcha mehmonlarimizga azlarim assalomu alaykum deb qolamiz. Xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar. Hamisha hammamat bo'linglar. To'lib to'kilmanglar, olib oldirmanglar, ilohim xataringizdan kam bo'lmanglar degan holda xonadoningiz hamisha har doim yaxshi kunlarga, ezgu tilaklarga to'lsin deymiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot avridan foydalanib kelayotgan akamiz, Bahodir akamiz hamda Saodat tengamizning fayzli, barakatli dasturxondagi to'y tantananing azlari guvoh bo'lib turibmiz. Ya'ni ular jondan shirin bo'lgan farzandlari Shahru hamda ularning shu kundan boshlab umr o'rtog'i bo'lajak go'zal va betakror kelinimiz, sarvinoz kelinimizning badmisol kechalarini nishonlar ekanlar. Yoshlarimizga azlarim omad va baxt, sihat salomatlik, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lmoqni tilagan holda kechamizni urf odatimizga bilavon, keksasi bor xalqning parisi bor deganlardek, yosh boshlar, yosh kichiklar degan maqolga rivoya qilib, to'y davrasiga Botir tog'alarini katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolmoqchimiz. Botir tog'alari, marhamat davradoshlar arasida bo'lsangiz aka, dil izhorlarga, yaxshi niyatlarga kelsangiz hamda ushbu oqshomimizni bismillahirrohmanirrohim deya boshlab bermoqni iltimos qilamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. To'ylar boray bo'lsin ekan. Yaxshi kunlar ko'ring ilohim. Marhamat. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar. Kechamizga xush kelibsizlar. Nasib bo'lsa bu oqshomga Jezam Bahodir opam-qizlarning to'ylari nasib bo'lsa o'g'illariga jiyanimiz Shahru kelinimiz vaqtimiz nasib bo'lsa shu to'yda hammamiz yaxshi o'tkazaylik. Yana to'yda shalomlar o'tkazmak kelgan mehmonlarga hammamiz rahmat. Yaxshigina o'tkazaylik to'yni ochiq deb e'lon qilaman. Afiyat olsun. Guldiroz Xarsaychanamiz va Botir akamizning yaxshi niyatlari Allohning dargohida qabul bo'lsin deymiz. Katta rahmat. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana shu to'y tantanada Bazmi Jamshidda kelindir kuyovimizni dunyoga keltirgan aziz ona otasiga ming rahmat, ming tasanno deyamiz. Bahodir aka, Saodat tenga to'ydan boray bo'lsin. Kelinimizning mehribon dadalari, Omma Sharif akamiz hamda Arzigul yangamiz to'ylar muborak bo'lsin, kuyov muborak bo'lsin deymiz. Ilohim onajonlar, adalar, farzandlaringizga yaxshi kunlarni, to'y tantanalarni ko'ring degan holda, ana endi kelindir kuyovimiz o'zinglar uchun tayinlangan to'y dasturxonida o'tirishga ruxsat beramiz. O'tiringlar. Bugungi oqshom sizlarniki, to'y taxtu dasturxon sizlarniki. Hurmatli do'stlar, hammangizga bo'lsa to'y mobaynida yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab, navbatni kuy-novalarga, sara qo'shiqlarga bermoqchimiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, ushbu oqshom ajoyib taronalar bilan, qolaversa ajoyib karnay, sobnay sadolari bilan, ajoyib video muhandislik talentlari bilan xalqimizga xizmat etib kelayotgan insonlarimiz xizmat etib turibdilar. Leyla Production studiyasining rahbarlari, qolaversa uning ajoyib video muhandislari hamda ajoyib karnay, surnay chaladigan yigitlarimiz hamda kuy-novalar bilan elimizda, xalqimizda katta ot avridan foydalanib kelayotgan, o'zining kuy-novalar bilan xalqimizning mehrini qozongan serqirra ijod sohibi, o'z sohasining yorqin yulduzi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi, xushovoz xonandamiz Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi xizmatingizda bo'lib turibdilar. Yonlarda ham nafaslari, iste'dodli xonandamiz, necha insonlarimizning mehr muhabbatiga sazovor bo'lgan serqirra ijod sohibi Bulbul nafas xonanda Mavludaxon Eshboyeva ajoyib taronlarni azlarim sizlarga tarannum etar ekan, to'y tantanamizni chiroyli hamda shodiyon o'tishga mana biz kafil o'tamiz. Albatta sizlardan yaxshi kayfiyat, chiroyli raqslar bo'lsa, navbatda kuy-novalarga ber qolamiz. Hech qachon sizlarim yuzingizdan kulgu, chehrangizdan esa tabassumlar arimasin deymiz. Dunyo go'zaliga nur taratib, elimdan arimasin to'y tantanani. Bu kunlarga yetganim bor, yetmaganlarim, yetsanam yetsin, yetmaganam yetsin deya qilgan niyatlarni. Harakatli xonandalarimizning ajoyib taronlari sizlar uchun.
menga begonasan mayli yashab qo'y havasni ortidan sen guryonasan kuyganing kimliging aytar bo'libsan hayvondan batar menga beling tushmagandir engning shamollar sildar ko'z mo'lchog'im qo'lingdagi ko'z mo'lchog'ing buzilibdi negadir shu kunlarda hayollaring buzilibdi tillolarga to'ymading meni ham bir o'ylading sovg'a qilgan ko'z mo'lchog'im qo'y qo'ynida o'ynading tushning boyning tillosiga uch to'rt kunlik yallosiga hayollarni vafo qilar o'zi suygan shaydosiga tillolarga to'ymading meni ham bir o'ylading sovg'a qilgan ko'z mo'lchog'im qo'y qo'ynida o'ynading ko'z mo'lchog'im qo'lingdagi ko'z mo'lchog'ing uzilibdi negadir shu kunlarda hayollaring buzilibdi menday oshiq harib qolib boyga ko'zing suzilibdi ko'z mo'lchog'im qo'lingdagi ko'z mo'lchog'ing uzilibdi soningni tutsaydi qaysan yurak kimligi bundan ortiq dard bilmaydi janonim janonim Gaydi tilim, telbatilim, takror aydi suyutilim, anor küsütilimdir, hayranım hayranım. Yıkalmayman kanım yok, uzun yollar oldu kısa, muhabbetsiz bulganım yok, cananım cananım. Sevden desem kılgandiga, sevdirmayın kıygandiga, beni vurup suygandiga, sarsandım sarsanım. Sarsanma sarsan Hadi boşaşmazsan Canmanı şaharlı bulup gitti Dede canmanı Dubaylarga gitti Endi kimge Derdimni aytayım Sevgilim uyukluysun Aylarga ketayım Ko'zim çoğulmanı Şaharlı bulup gitti Dede canmanı Dubaylarga gitti Endi kimge derdimni aytayım sevgilim uyukluysun aylarga ketayım Basınızda kim toptu, mehrinizle kim toptu Bizge baxt eshik yok, cananım canan Azoringda bo'lsaydim, qolmasmidi armonim Sevmasang da sevsang ham, cananım canan Gulga qiyos etmam sira, sen qalbimni tinib ketding Ketdi qoldi mendan so'ra, yomonim yomonim Yuragimga tutding batar, gulib desam tiqoling Ikrubda kuyib o'tar, jaloling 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 Ko'z mo'lchog'im mani shaharli bo'lib ketdi Detajan mani Dubaylarga ketdi Endi kimga dardimni aytayim sevgilim uyukluysun aylarga ketayim ko'z mo'lchog'im mani shaharli bo'lib ketdi Detajan mani Dubaylarga ketdi Endi kimga dardimni aytayim sevgilim uyukluysun aylarga ketayim Senga bo'lgan xabarim bor. So'radim
juda sog'indim hasadimga dengizlar guvoh asmondagi yulduzlar guvoh sog'inishim bo'lsa-da gunoh bugun seni juda sog'indim sog'indim visolingni sog'indim jamolingni sog'indim xayolingni sog'indim visolingni sog'indim jamolingni sog'indim xayolingni sog'indim Hadi başışmazsa birlikte Hadi yaxshi Sizlar birlikte Arzingni hech qo'ymasang ham Azabimga ko'p o'ynasang ham Qonim ichib hech to'ymasang ham Bugun seni juda sog'indim O'zarligingga kamligingni Sen bilarsan telbaligingni Hatto o'sha qaysarligingni Bugün seni juda sog'indim Sog'indim visolingni sog'indim jamolingni sog'indim xayolingni sog'indim visolingni sog'indim jamolingni sog'indim xayolingni sog'indim yangi mashina ezgilar ilk qo'shiqlar qurilishi qani qirolicham ko'chaga chiq Qirollarning qiroli keldi Qani boshashmasiz Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldim Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldim Yo'jaralar harakat Canımga can verişlerim İşanmasın aynadan ara Ortada girişlerim Kollarımda kaymak yüreğim Sen toga tüpürülemokan Koşmalardan uyarmacan Severken içirilemokan Kralıyken kocaga çık Kralların kralı keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldi Kralıyken kocaga çık Kralların kralı keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldi Güllar to'shab sanat atardim Seni xursand qilmoqlik uchun Zo'r narsalar o'ylab topardim Qani qilsang bir aylanardim Anhorda yulduz chalardim Yaxshilab tanishtirardim Eski shahar ko'chalarini Kraliçem kocaga çık Kralların kralı keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldi Kraliçem kocaga çık Kralların kralı keldi
Salam aytdım salamda, qo'shiq aytib keldim sizlar tomona. Qashqadaryo, Surxondaryo tomondan mana qizlar yapatadi yamonda Xorazmdan. Salam aytdim salamda, qo'shiq aytib keldim sizlar tomona. Kadının basıp dağına dağına, geledi yarımın tamana. Çalamazsana ki gitara, aksana aksana aksana. Akşamım aldı, otları saldı. Kalan kalan kaşlarım hayalim oldu. Yerim ama kara, saçlarım kara. Yalan çıraylı sevmek gözleri kara. Sen canım aldım, göğe saldım. Kalan kalan kaşlarım hayalim aldım. Yerim ama kara, saçlarım kara. Yalan çıraylı sevmek gözleri kara. Adamın basıp bana kara. Çalamaz sanım ki gitara. Aksana aksana aksana. Kadarın basın dağına dağına. Geldi yarına kamara. Çalamaz sanım ki gitara. Aksana aksana aksana.
maşhurumla bas bas. Yüreğimle geziyor kanatlar aş aş. Bravo'suz aydayım maşhurumla bas bas. Sen kuşattın ya teksinme. Tatlayın dibayım tuttum teslimle. Şırtı zincir almandı şarımede. Kırık yaşta kesinde. Kırık kırık kırık. Salınca şanımın kırık. Ağzına gittim bayraklı. Basılgan bayracımla. Kırık ay kırık kırık. Oyan kesmedi kındırık. Sana sevdim, gönlümün
Reşat Sakitim Zıraşıkayım Hadi yapsın Açılı gel ama. Yuju
yaxshi ko'rar edim muhabbat pinhonum uchrashuvlar yonimda baxtim rosa quvongan yodimda ammo mangu qolmading-ku yonimda olislarda qolib ketding muhabbat kimdir xato kimdir ayb bilmayman o'tkazishsa yonimdan qo'ymayman savollarimga javob topmayman seni yaxshi ko'rar edim
Saymadım
tavsiyalarni eshitamiz azizlar. Rahmat, boshinglar omon bo'lsin. Ilohim qilayotgan xizmatlaringiz to'y sohibi sohibalaridan ham sizlarning yaxshi kunlaringizda qo'shib o'rqaysin deymiz. Azizlar, ushbu oqshomimiz to'y tantanamiz chiroyli hamda shodiyona fursatlarda o'tar ekan. Bugungi oqshomimizga urf odatimizga binoan to'yga to'yona, to'y sohibi sohibalar tomonidan prizlar qo'yilgan. Azizlar, mana shu priz sovrindorlarni ushbu oqshom davramizga chorlaymiz hamda aziz mehmonlarni sovrinlanishga ijozat berasiz degan umiddamiz. Avvalambor yoshlarimizga yana bir marotaba omad va baxt, sihat salomatlik, hamisha yo'llari farovon bo'lmoqlarini tilab qolamiz hamda priz sovrindorlari davramizga diqqat qaratsanglar, nomi tutilgan aziz mehmonlarimiz davramizga kelib ushbu oqshom qimmatbaholi sovg'a sarpoylarni egasi bo'ldinglar. Davramizga kelib olib ketishlaringizni iltimos qilamiz. Nuriya, Ruslan, Nurmuhammad, Boypo'lat hamda Zarif Rustam, Murat, Rushonat, Doniyor, Katya hamda Daston Eldor davradoshlar arasida bo'lsanglar azizlarim, kelinglar davramizga priz sovrindoriga aylandinglar. Ajoyib sozlar ostida prizlarni qo'shilish marosimi. Qani ketdik ajoyib sozlar bilan. Prizsiz qoldi. Shu yigitimizga priz bering, yangamizga beradilar yoki kelinga beradilar. Yigitlarimizga bering. Omadinglar bersa, ilohim yaxshi kunlarni ko'ringlar. Nomi tutilganlar davramizga kelmagan bo'lsalar, davramizda o'ynab turganida prizlarni qo'shiramiz. Hamda azizlar, mana shu yerda chiroyli o'ynaganlarni o'zimiz ko'rib qoldik. Ana shu chiroyli o'ynagan opa-singillarimizni to'y davrasiga chorlab qolmoqchimiz. Shularga ham priz beramiz. Avvalambor mana shu qora ko'ynakdagi singlim siz davramizga kelishingizni iltimos qilamiz. Hamda qizil ko'ynakdagi singlimiz borlar. O'sha singlimiz chaqirib olasiz. Singlim, davramizga kelinglar, sizlarga priz bor. Priz olib ketishmoqlaringizni iltimos qilamiz. Hamda azizlar, aziz do'stlar, ushbu oqshomimizda hammanglar ham chiroyli raqslarga tushib turibsizlar. Mana shu singlimlarimizni sovringa munosib ko'rdik. Ajoyib sozlar bilan harakat Demak, azizlar, to'y tantanamiz davom etadi. Kuyov jo'ralar ushbu oqshom yaxshi niyatlarimizni aytamiz deya chay turibdilar. Kuyovimizning do'stlarini to'y davrasiga chorlaymiz. Kuyov jo'ralarning shirin istaklari, yaxshi niyatlar bilan to'y tantanamizni davom ettiramiz. Kuyov jo'ralar, iltimos vaqt oliy haykam, vaqtimiz saqlamazdan to'y davrasiga kelsanglar, ushbu oqshom dil-o'zxonlaringizni, samimiy tilaklaringizni bayon etib ketsanglar. Ajoyib sozlar ostida marhamat. Kuyov jo'ralar, to'y davrasi sizga muntazir. Ketdik. Azizlar, kuyov jo'ralar, davramizga kelinglar endi, bitta yaxshi niyat aytib ketasizlar. Prizni olib qochish yo'q, dil-o'zxonlarni. Azizlar,
Kuyovjo'ralar davramizga kelinglar. Bekjon bitta telegramma yuboribdi sizlarga. Bekjon do'stimiz. Ukrainadagi do'sti Bekjondan mana shu guldiroz xarsalar ostida kelinlar kuyovimizga. Mana shu priz. Kuyovjo'ralar olib qo'yasiz. Bekjon ukamizga katta rahmat. Rahmat. Alloh. Rahmat. Mana buni kelinlar kuyovimizga berasiz. Bitta yaxshi niyatlarni aytib ketaylik. Kelinglar kuyovjo'ralar. Kuyov bolaga hamda kelinimizga gul o'sxonlaringizni. Başlam şahit, giyimimiz sarılmaz. Arap'ta arasında, Liva'da Pakize, Kanyak'ta Kürt'te Öjime, Aşılanın hemmesine nasip etsin, dostlarınızın kadar bizim kadar. Şahit, Hırkı! Kuyovjo'ralarga katta rahmat. Mana shu yigitlar uchun lezgika. Mukammal qiling. Mana shu yigitlarni iltimosga beraman. Hey! Hey, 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 hey. Bekjon ukamizga katta rahmat. Boshomon davlat siyoti bo'lsin. Azar, kechamizni yanada ajoyib taronalar, sho'x sadolar bilan davom ettiramiz. To'y sohibalaridan tushgan prizlar bor ushbu oqshom. Mana bu prizlarni Azar, Shahruxning kuyov bolamizning Daston do'stini akalaridan, o'zimizning do'stimizdan Kiboydan ushbu oqshom 200 lira priz qo'yilgan. Bu prizlarni ham egalariga qo'shiramiz. Hamda mana shu yerdagi opalarimiz juda ham chiroyli raqsga tushdi. Mana shu opalarimizga bitta priz beraylik. Undan keyin Xudo xolasa ajoyib taronlar bilan kechamiz davom etamiz. Opajon siz keling davramizga, iltimos. Ha, siz kelasiz. Hamda mana shu qizil ko'ylakdagi opalarimiz, shu ikkala opamiz chaqirib boring. Ha. Kelinglar, ikkalangiz priz bor. Kelinglar. Ajoyib sozlar ostida harakatli mana shu go'zal opalarimizga priz qo'shiramiz. To'y sohibalari, yordam berib boring. Ha! Nuka bisle, opasiz ham kishi. Uyalmang opajonim. Mana. Ha! Maşa, aka bering. Aka keling iltimos. Bitta o'zingizga chalib boring-da, mana shu akamizga priz bering. Mana yaxshi o'ynaysiz. Ana. Bitta priz bering. Hayya. Hay, hay, hey, hey. Dobro, hadi. Mana yaxshilar. Hey. Rahmat. Aka oling. Rahmat. Aka jonim yangam berib qo'yasiz endi. Oling, yangamga bering. Guldiroz xarsa chalamiz mana shu yigitimizga. Azar, to'yimiz davom etmoqda. Hammalarga katta rahmat. Ushbu oqshom 200 lira priz qo'yilgan. Xudoga qaranglar, qimmatbaho sovrindorlar bor, sovrinlar bor. Azar qarab turibdi, o'rinda seriozli o'tirganlar ham bor. Jiddiylashib. Kelinglar ushbu oqshom jiddiy o'tirmasdan. To'y tantanamizga o'z hissamizni ajoyib kayfiyat, ajoyib raqslar bilan qo'shaylik. Sizlardan yaxshi kayfiyat, yaxshi raqslar
Biz san'atkorlardan esa azlarim ajoyib taronalari, kuyu navolar. Hammadan davramizga chorlaymiz va kechamizni ajoyib taronalari. Shobahram Muborak, Mavlidaxon Eshboyevaning ajoyib sozlari hamda kuyu navolari bilan to'y tantanamizni davom ettiramiz. Fasllarning bahori yaxshi. Azlarim kar bo'lsa ham qizning nozi yaxshi. Tamalaning gapining ozi yaxshi. Mehmonlarimizning raqslari-yu, san'atkorlarning kuyu navolari yaxshi. Qani ketdik, to'ydan boray bo'lsin. Kuyov bolamizning Daston do'stining akalaridan qo'yilgan prizga ushbu oqshom kuyov jo'ralar yaxshi o'ynasalar, kuyov jo'ralarga topshiramiz. Rahmat, o'lchi do'stimizga qani ketdik. Qanol himmat. Hey!
Akil kalp gerek, kaçan biter. Akil kalp gerek. Yalnızdan gitti. Arzusuya yetti. Oyalama yürek. Yaşım beni gerek. Yalnızdan gitti. Arzusuya yetti. Oyalama yürek. Yaşım beni gerek. Armonlar barmoqda ichimdayim. Endi hech qaytmagin pushaymonman. Agar qaytsa uni tinglama yurak. Birazalaringga siylama yurak. Yolg'izdan ketdi. Orzusiga yetti. O'yinlama yurak. Unga shu meni kerak. Yolg'izdan ketdi. Orzusiga yetti. O'yinlama yurak. Unga shu meni kerak. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor o'rgatadi bolalikni. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz. Sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor eslatadi bolalikni. Ko'rishganda o'tgan kunda gaplashamiz.
uylanaman Yeterinde hayal sürüş Günler kaybolup düşler koş Can yemeğine boynak yürüş Ben kaçan uylanaman Yeterinde hayal sürüş Günler kaybolup düşler koş Can yemeğine boynak yürüş Ben kaçan uylanaman
Ateşim can aladı. Söyle bana ey sana, kimi sever yarsa. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Hadi yaxshilar. Baba giring badam var, aslan giring adam var. Baba giring badam var, aslan giring adam var. Adam olsa öterdi, öz yoluna giderdi. Adam olsa öterdi, öz yoluna giderdi. Söyle bana ey sana, kimi sever yarsan. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. İşte senindir, sana izler gülermen. Hayalimden bir kuş kumanı, özümle gülermen. Yolunda adım var değil, özünden gülermen. Yoluna başlamayman, şıkırtına gülermen. Parmağına değdiğin yolda, gözüne yazarman. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz boy boy boy. Ülkelerimizi hürmet için vermeyin. Bismillah. Yaşlı
kaldıramıyorum onları.
Azar, to'yimiz yaxshi bo'lyaptimi? Bitta guldiroz qarshi aytchadinglar sizlar. Вот так надо держать. Спасибо, родные мои. Зажигаем сегодня oqshom по-моему. Nuchi deganda Shohruh o'ylab turibdi. Shohruhga bitta guldiroz qarshi aytchadinglar sizlar. Shohruh, ukajonim, mana shunaqa do'stlaring bor. Ayang bilan adang bor. Yoningda sevgan yoring bor. Opang bor, singling bor, oshna og'ayning bor. Sen dunyodagi eng baxtli insonsan, Shohruh. Yoningda turgan mana bu mardum mardonlar, har bir so'zida turadiganlar hech qachon seni tark etmasin, do'stim. Yoningda tursinlar, omad baxt seni tark etmasin. Bog'dagi bulbullar yig'lasin mayli. Tog'dagi jayronlar yig'lasin mayli. Uzun majnun tog'lar yig'lasin mayli. Shohruh yig'lamasa deganlar guldiroz qarshi aytsin. Gullar ham bargini to'kar o'sha kun. Quyosh o'g'lini bulut qoplar o'sha kun. Zabardast tog'lar ham yig'lar o'sha kun. Qo'ydando yigitlari yig'lamasin dunyoda deymiz-a, guldiroz qarshi aytganingizni eshitib qolamiz azizlarim. Rahmat. Mana shu yerda 200 lira priz qo'yilgan edi. Dastonni akalardan meni do'stim Yo'lchiboydan 200 lira. Mana shu 100 lirasini kelindir kuyovimizga do'stim aytdi-da, oshnalarga bering deb. Oshnalarga bermaymiz. Yo'q, kelindir kuyovimizga beramiz-a. Prizni kelindir kuyovimizga qo'shamiz. Siz faqat Lizginkaga chiroyli o'ynab berasizlar. Faqat kelindir kuyovimiz davramizga kelsinlar. Mana shu 200 lira bugungi qirol va qirolicha uchun. Shohruh. Keling uka. O'ynamaysizmi? 200 lira sizlar uchun faqat ikkalangiz o'ynaysizlar. Shohruh hamda kechamizning qirolichasi. Davramizga kelinglar, 4 kesa shu marosimiga navbat beramiz. Undan keyin Xudo xolisa kechamizni ajoyib taronlar, sho'xzodalar bilan davom ettiramiz. Kelinglar, 4 kesa shu marosimi. Shefim pastga olalım. Omad cho'padi. Yoshlar har doim omad baxt tark etmasin. Sizlarga kulgan bu chiroyli quyosh hamisha omadi baxt yetirsin. Ayangiz, adangiz quvonib tursin. Do'st yorlar hech qachon tark etmasin. Bir kuni kulsangiz, bir kuni yayrang. Hech qachon yig'iga ko'zlaringiz tushmasin. Bugun aytmoqdik dil izhorlar. Sizdan ayirmasin hech bir nishon. Kulganga kulgan bor, yana yig'lagan. Yig'lasangiz ham faqat quvonch yoshlardan ko'zi zillardi. Shohruh, kelinimizning onajonlardan, adalardan hozir telegramma kelibdi. Mana shu kelinimizni pastga beklatdim, Jo'shqin bekladi. Kelinimizning onajonlari, adalari yaxshi niyatlarni aytibdilar. Qizim, endi bu telegrammani yoqib oldik. Qizim qo'shganing bilan qo'shaqadi. Sen bizlarni baxt qushimiz, qolversa qaldirg'ochimiz deydilar dadangiz. Hech qachon omad baxtini tark etmasin. Alpomishdek yigit bizlarga bugungidan boshlab kuyov emas, o'g'il bo'ldi. Shohruh bilan qo'shganing bilan qo'shaqadi. Farzandlaringni huzur halovatini ko'rish ayang bilan menga nasib qilsin deydilar. Kelinimizning dadasiga bitta guldiroz qarshi chagan insonning qo'lidan bermas. Chunki bu qizning dadasi bor.
Otasi bor inson baxtli inson azizlarim. Otasi bor inson omadli inson. Bugungi kunda qizining oq kaftardek, oq liboslarda kelinlik misolini ko'rar ekan, kelinimizning dadalari eng bir baxtli inson. Omad va taxt yana beraversin. Yaxshi kunlarni kuldiraversin. Har doim omadga yetaraversin. Dadamning duosidan arimasin hech. Har bir qizga bersin dadaga quvonchu yana sen. Guldiroz qarshi chalamiz, kelinimizning onasi hamda adasi uchun. Qani shirin taom tortani davramizga keltiramiz hamda kuyovimizning dadalarini, onajonlarini davramizga chorlaymiz. Shohruxning mehribon volidasi hamda qibla dadasi keling davramizga. Pastga keltirilib, ajoyib so'zlar bilan aka. Yoshlar vaqti bo'ling, guldiroz qarshi chalamiz. Bu ne amaslik sizlarga yurgizib pastga chiqara olmadim. Shohruh pastga chiqaralım. Abi bir dakika. Rahmat, Shohruxim aka. Pastga chiqaralım Coşkun. Tamam. Tamam mısın? Şampan şarapları ushbu oqshom kelindir kuyovimiz uchun. Marhamat kuyovjo'ralar, pastga ketib turibsizlar. Şampan şaraplarni kelindir kuyovimiz uchun keltiringlar. Kuyovjo'ralar, mard, talqov yigitlar. Ozgina davramizni ham ochaylik, iltimos, mana shu akamning iltimosiga beraman. Davramizga ochaylik. Yaxshi kunlarni ko'rishsin ilohim. Rahmat. Daston. Daston, kelindir kuyovimizga poylab qo'yasiz. Coşkun, alıyorsun pastaya. Gelenler damada bardak veriniz. Bardakları verelim. Şoför, to'ying muborak bo'lsin ukajonim. Hech qachon qarama, hayot. Sanga faqat ezgulik damlarimiz. Olinglar, ko'taringlar qadaqlarni, kelindir kuyovimiz qadaqlarni ko'tarib olishni iltimos qilamiz. Marhamat, qadaqlarni ko'taringlar. Rahmat Shohruxim aka. Baraka olinglar, kelindir kuyovimizdan ushbu oqshomimizda eng bir chiroyli onlar. Qirol va qirolicha guldiroz qarsilar ostida qadamlar ko'tarilmoqda. Harakatli to'ydan boray bo'lsin, to'ylar to'yga o'rashsin. Yaxshi kunlarni ko'ringlar. Marhamat.
Qadaqlarni ko'tarmoqingizni iltimos qilamiz. Va'dadan olinglar. Shahru. Saboqli insonsan. Onajonlari keling davramizga. Albatta. Rahmat Shaboqxon aka. Akamizdan hamda mehribon onajonlardan yaxshi niyatlarni eshitaylik. Erta sahar turib, ayajonlarimiz bizga qo'ng'iroq qiladilar. Sen baxtli insonsan. Otang onajoning yoningda turibdi. Endi kelingiz haftaga kelasizlar, iltimos. Kelinmas qizingiz. Otasi bor insonni, davlati bor ukajonim. Hamisha mardu mardonligi bor. Omadu baxti bor. Shaboqxon aka. Yaxshi kunlari bor. Hech qachon yaxshi kunlardan arimasin. Dadangni duosidan, onajoningni duosidan arimasin do'stim. Izlarimni izlab yurgan odam bor. Har doim so'raydigan omadim bor. Do'stlarim, men boy deysizlar-ku. Men hammadan boyman, chunki dadam bor. Dadasi bor insonning o'rni to'rdadir. So'zi eshitadilar, qalbi cho'g'dadir. Omadu baxti yana chiroyi bor. Men hammadan boyman, chunki dadam bor. Onajoning yoningda turar ekan, mana bu volidangga mana shunaqa asrab ol. Oyoqlariga yiqilib ol. Quchog'ib ol. Mening uchun eng buyuk zot onamga teng bo'la olmas. Jonli jonsiz hech mangu zot onamga teng bo'la olmas. Do'sti yori qarindoshim, hattoki qaro ko'zim. Shohruh, boshimda tojim farzandim ham onamga teng bo'la olmas. Otamga teng bo'la olmas. Guldiroz qarsaychalarimizni onalar uchun Shohidaxon, endi quvonch yoshlari Guldiroz qarsaychalarimizni nikoh uzuklari. Kuyov bolamizning opalaridan. Nikoh rishtalarini o'zingizga kesib qo'yasiz. Aka, yanga. Omadinglarni bersin ilohim. Farzandlaringiz huzur halovatini ko'ringlar. Yanga, yaxshi kunlar sizdan hech qachon arimasin. Guldiroz qarsaychalarimiz. Ota-onali aziz insonlarimiz. Rahmat. To'yimiz yaxshi bo'lyapti mazza. Bitta guldiroz qarsaycha qo'yinglar. Yoshlarimizni baxt so'ziga va so'ziga chorlab qolamiz. Radimay. Bizlar malada jo'lib berishdan so'zgina davrimizni keng ochingizlardan qo'rq iltimos. Shohruh do'stimizni baxtli kunlari. Omadu chiroyga. Aka rahmat. Aka bir daqiqa. Yanga bitta duo qilib qo'yasiz farzandlaringizga. Yaxshi niyat bilan. Marhamat. İnşallah her gün gelecekte inşallah her günümüz daima bağışlanırsın. Batı olsunlar. Qarsaychalarimiz, yega rahmat. Yega mana shunaqa dasturxon yozdingiz. İstanbulda. Aka, sizga ham rahmat. Shunaqa dasturxon yozdinglar. Hamma xalq o'zi Turkman xalqini bir dasturxon atrofiga jamladinglar. Omadinglar bersin. Rahmat sizlarga. Guldiroz qarsaylar ostida yoshlarimizni baxt so'ziga chorlab qolamiz. Dilamoqda yo'lib berib siratimay. Qani ketdik. Ilhom do'stimizning VIP effektlar ostida. Ular! Baxtli bo'l. Do'stimga rahmat. Javob qilganingiz shundamisiz? Rahmat. Bir ömür için sen
Sen varsan nerede? Şahı vakti bulayım, to'ydan oraya bo'lsa do'stim. Huzurla yanar içim. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldi sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşine. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Ama dinlemesin, yaşlar vakti bulayım, to'ydan oraya bo'lsa. Dualar eder insan, mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür, bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Davramızda Hadi, başlasın şu. Hadi yaxshi. Aman dinlemesin, devam ettiremiz. Bugünkü akşamımız sizler için. Hey, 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 hey. Hadi yaxshi. Böyle boramaysan sana. Kızgazdan kırdan bulak yaşanan yok. Kalkırıyorsan yerden bulak taşayınan yok. Öksüp öksüp durganingda o'zim borib. Peshonangdan o'taydi sen, peshoning yo'q. Kızgazdan kırdan bulak yaşanan yok. Kalkırıyorsan yerden bulak taşayınan yok. Öksüp öksüp durganingda o'zim borib. Peshonangdan o'taydi sen, peshoning yo'q. Kızgazdan Kadring bilgen, derding bilgen aşkımın var. Gelip gider bahar sende bir hava yok. Güzel sanki ben gülüm yok. Ah sen ahidinle sana yok. Sallanasın gelecekte yüreğim. Canım ötken sokma bana yaşın getir. Yüzün kandım ya. Benim diksin garip
Hareketli bağırıyor. Öyle bana başımızda bizler için hemen şu gitke bitti kurduras karşılaşanıyla da azlarım. Saat 6'dan beri oynatırıp ama deyilmezse kendim bilen koşa karı farzatların yaxşı günler görüyorlar. Azar Batır akamiz to'yni ochib bergan edi, hozir davramizni tark etibdilar. Bitta duogo'y insonimiz bo'lsalar, bitta duo bersalar, davramizga kelsalar, keksalarimizdan birisi. Keksalardan bormi duo qiladigan yoshlarimizga? Demak, duolarni so'ngga qo'yibdilar. Ustoz, mana shu yerda Masha akamiz bitta do'stimni iltimos qilib turibdi-da. Shu akamni iltimosini inovatga otmasak, o'ylaga kelsak otgandek bo'ladi. Aka siz uchun, yigitlar uchun, kelinlar kuyovimizni omad baxt tilab kelganlar uchun. Yorlar sadolar ostida kelinlar kuyovimizni baxtlilarga uzatamiz. Qani ketdik, to'ylar boray bo'lsa, Shohrux, baxtli bo'ling. Omadingiz bersin, baxtingiz bersin. Yorlar bilan. Kelinlar kuyovimizni baxtlilarga uzatar ekanmiz. Bularga faqat ezgu kunlar, eng bir chiroyli onlar qolaversa, faqat ezgulik, baxtli salomlar. Yorlar O'ylanmagan yigitlar, turmushga chiqmagan qizlar o'zinglar tushundinglar. Faqat o'ylanmagan yigitlar hamda turmushga chiqmagan qizlarimiz bormi? Azar bitta qiz bormi turmushga chiqmagan? Boshqa bormi turmushga chiqmagan qizlarimiz? Kelin, bizda komanda bilan bunday o'tvorasiz. Ha, ko'p ekan. Qaranglar, turmushga chiqmagan qizlarimizga, yigitlarimizga guldiroz qarshi chalamiz.
turmushga chiqmagan qizlarimiz, bo'ydoq yigitlar. Mana shu qo'shig'imiz bor, men qachon o'ylanaman. Hozir bilib olamiz, siz qachon o'ylanasiz? 1 2 1 Guldiroz qancha? Yo'q, do'stim. Do'st, Guldiroz kelmay. O'rtoq, biz bu yo'q ketdingiz, Guldiroz keling. Guldiroz keling, begich. Guldiroz keling, nera olib ketdingiz, Beshko'ya chol ketdingiz, Guldiroz. Ha, yaxshi bo'ling-da. Nera olib ketdingiz, Guldiroz? Do'stim, bering keling. Bo'lmadi dedilar bular. Yolg'on bo'ldi dedi. Yolg'on bo'ldi, bering keling. Otvorsin keling. Keling otvorsin. Mana shu qiz tutdi, Guldiroz qarsacha rozi, mana shu qizimizga Guldiroz qarsacha. Keling tozadan otvorasiz. Otmay mana shu singlimizga berib olasiz. 1 2 3 Rahmat. Omadinglar bersa, yo'l-yo'llar sodalar ostida kelinlar ko'mishimiz o'tamizda yaxshi kunlar ko'ringlar, rahmat. Hech qachon Turkman xalqidan to'y tantana aramasin. Turkman xalqining topgani to'y tantanaga Bazm Jamshidga buyursin. Aziz singillarim, yaxshi bo'shanganlarga kelin bo'linglar. Ukalarim, yaxshi bo'shanganlarga kuyov bo'linglar. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizni baxtlarga uzatamiz. Ushbu oqshom yodgorlar sadolari sizlar chuqurlarimiz shunga qo'shib. Tamam abi. 5 saniye. Nima? Yaşlarımız bahtlı olsun. İmam. Toylarımız yaxshi olsun Allah'a şükür. Hammalarınıza rahmat. Sağ olunuzlar. Toylarımızda uchrashtirguncha hammamizga shunday kunlar nasib qilsin. Maşallah bitta qarsachalik lazarmi. Buni amasmenchi. Qarama yo'q. 5 ta chalsa ham qarsak bo'ldi aka jonim, rahmat. Yaxshi niyatlaringiz Allohning dargohida qabul bo'lsin. Leyla studiya muxurdin qolaversa do'stimiz Imombek Orsoqa sizlar uchun ishlaymiz. Omadinglar bersin, rahmat.